Aziz YouTube kuzatuvchilari, bugün sizler bilan shaxmat bo'yicha chempion Murodjon Ortiqovning xonadoniga birgalikda qadam rajida qilamiz. Ketdik, ko'ringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Murodjon akalari Sanatbek. Kiring. Bizlar chempion yoniga birgalikda kelinglar. Assalomu alaykum. Murodjon, yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Tabriklaymiz. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Qani endi kubik qani, diplom qani, nimaga yashirib qo'ydinglar uni? Olib chiqdim hozir. Hozir azizlar, qanday chempionat bo'lganligi, qanday kubik sohibi bo'lganligini Murodjonni o'zingizlar o'sha kubiklarni ko'rasizlar. Aslida u chempionatdan keyin men Murodjon hazillashibdi yo deb o'ylab qoldim. Mana chempionlarni O'rta Osiyo bo'yicha 4-o'rinda turadigan chempionni, shaxmat bo'yicha chempionni Murodjon shunday yengib qo'ya qolibdilar. Endi ana shunday chempionni yenggan aslida o'zi Murodjonga hozir murabbiydan ham ko'ra chempionatga olib chiqadigan inson kerak ekan. Yuqorida video tayyorlagandik, Murodjonni o'sha murabbiy, shaxmat bo'yicha murabbiy so'rab, mana bu O'zbekiston 1-o'rin. Tabriklaymiz Murodjon. Mana diplomi, bu kubok, mana medali. Murodjonni muborak bo'lsin. Muborak kubok. Ha. Hozir. Yoshlar o'rtasidan. Yoshlar orasida sportni rivojlantirish va mehr-saxovatni keng targ'ib etish maqsadida o'tkazilgan shaxmat musobaqasida faxrli 1-o'rinni egallagan Ortiqov Murodjon faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Komil Vlogs kanalining asoschisi bloger Komil Jomurodov Komil Vlogs kubogi bo'ldi. Mana Komiljon bilan birgalikda biz bir ishlar qilganmiz, ko'rib bordinglar juda ko'pchiligingizlar. Komil o'zi kelib, aka bu videoni, men qo'ygan videoni ko'rgansizlar ko'pchiligingizlar, shaxmat murabbiyi qidirib o'sha nima o'tkargandik, video joylagandik YouTube'ga. O'sha videoda Komil o'sha videoni ko'rib, Murodjonni men taniyman. Borgandim Murodjonni olaga deb, Komilda endi imkoniyati kengroq bizdan ko'ra, o'sha uchun rajoyib sovg'alar bilan yana juda ham ko'pchilik ommaga murojaat qilish imkoniyati Komilda mavjud. Bizda ham xudo xohlasa yaqin yillar orasida shu harakat qilyapmiz. Ham albatta bu sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar, duoyinglar bilan mana shu kunlarga yetib borsak ajab emas. Mana ko'rib turibsizlar azizlar, Komil Vlogs kubogi, Komil Vlogs 1-o'rin faxriy yorliq bilan taqdirlagan Murodjon endi bemalol jahon chempionatlariga ha estafetani qo'lga olib chopib yugurib chiqsak bo'ladi, ha? Nasib bo'lsa deyapti. Murabbiy topilsa. Murabbiy kerak emas ekan, mana 1-o'rinda o'tiribsan. Abi finalda Osiyoda o'rin olib kelgan balani yutdi. Ha, o'shani aytyapmiz-da, Osiyo bo'yicha 4-o'rinda turadigan shaxmat ustasini Murodjon yengib qo'ya qolibdi-da endi. Komil Vlogsga, Komiljon ukamizga, Komiljon Murodovga, Komilga rahmat aytyapti. Yana kimlarga nimadir demoqchimisan Murodjon? Musobaqani qachkilashkilman. Shunga qilaman. Mana shu chempionatni tashkillashtirgan sunnatullakaga, Komiljonga, hamma mana qo'l hammaga qo'llab-quvvatlab turgan, ko'rib Murodjonga like bosib, Murodjonni videolariga, Murodjonni yana ham ko'pchilikda mehri tushib qoldi. Juda ko'pchilik muxlislaring ko'payib ketdi, Murod seni. Hamma
Komentariyalarni o'qiyman. Hamma komentariyalarni o'qiydi. Komentariyalar yozinglar, like bosinglar, videomiz kengroq tarqalsa, Murodjonning yutug'i sizu bizni hammamiz yutug'imiz desak, menimcha xato bo'lmasa kerak. Murodjonni o'sha hozirgi kunda Murodjon mana o'zi shu ahvolda bo'lishiga qaramasdan uncha-muncha to'rt muchchasi sog' yigit qiz unday Murodjon oldiga qo'yganday maqsad qo'ya olmaydi. O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarmoqchiman. Jahon chempionatlarida O'zbekiston bayrog'i birinchida ko'tarilib, albatta o'sha shaxmat bo'yicha chempionatlarda O'zbekiston bayrog'i birinchida eng oldi ko'tarilib, madhiyamizni yangratib, o'sha joyda chempion Murodjon Ortiqov e'lon qilishlarigacha men ungacha tinib tinchimayman deb va'da bergandi. Ilohim niyatlaringga yetgin Murodjon. O'shanday kunlarda biz albatta sizlarga ajoyib videolar tayyorlab, mana Murodjon maqsadiga erishdi. O'zbekiston bayrog'i Murodjonni sa'y-harakatlari bilan eng yuqori nuqtalarda hilpirab turibdi. Quloqlaringizga eshitilayotgan hozir mana bu yangrayotgan O'zbekiston Respublikasining davlat ramzlaridan biri madhiyamiz Murodjonni tashabbuslari, albatta Komiljonni tashabbuslari hamda Murodjonni sa'y-harakatlari bilan tinimsiz mehnatlari mahsuli bo'lib, mana azizlar deb sizlarga video murojaat qilamiz degan umiddamiz. Shuning uchun azizlar duo qilasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar, like bosasizlar. Murodjon har bitta kommentariyalarni o'qib boradi. Murodjon uchun ajoyib fikrlarni, tabriklarni, duolarni qilishda bardavom bo'linglar. Rahmat, senga rahmat Murodjon. Murodjonni o'sha tarbiyalab kelayotgan Gulnora opamizga rahmat. Ko'maklashib, qo'llab-quvvatlab kelayotgan akajoni San'atjonga rahmat. Kim o'rgatgan? Birinchi bo'lib o'zlarini volidalari, ayalari Gulnora opamiz Rizayeva shaxmatni o'rgatgan deyapti. Onasiga birinchi o'rinda rahmat deyapti. Katta rahmat deyapti albatta. Umrlari uzoq bo'lsin. Seni baxtingga Gulnora opam sog' bo'lsin. Gulnora opamning baxtiga sen, San'at, hamma nabiralari sog' salomat bo'linglar. Murabbiyi Sunnatullakaga minnatdorchilik bildiryapti. Xotlarni, hujumlarni, himoyalarni hammasini onam dastlab o'sha shaxmatni o'rgatgan bilan himoyani mana shu kunga qadar meni tarbiyalab kelgan, shaxmat bo'yicha hujumlarni o'rgatgan, hujum taktika Sunnatullaka Niyazovga Murodjon o'z minnatdorchiligini yo'llab qolyaptilar. Bilmagan narsalarni hammasini Sunnatullo Niyazov ustozlari shaxmat murabbiylari o'rgatgan ekan. Men u yurishni o'rgatganim bilan hamma narsasini buni shu darajaga yetib kelishiga o'sha inson Sunnatullo Niyazov sababchi. Rahmat. Rahmat, katta rahmat. Bilganini o'rgatdi. Bu trener talab qilgan. Men murabbiy emasman, lekin bilganimni o'rgataman deb aytdi, lekin yaxshi bilarkanda mana shu darajaga yetib keldi. Chiqdi. Albatta. Katta rahmat aytyapti azizlar. O'sha mana shu yutuqlarining sababchilaridan bittasi Sunnatullo akaga. Murodjonni ko'p ham urintirib qo'ymaymiz. Azizlar bemalol qo'llab-quvvatlash maqsadida like bosib, videomizni podelitsiya qilib, gruppalarda tarqatishlar mumkin. Murodjonga kelgusi ishlarida omadlar tilab qolamiz. Kelgusi chempionatlarda hozir mana Komil Vlogs chempionatida birinchi o'rinni sohibi bo'ldi. Xudo xolasa Osiyo chempioni, jahon chempioni bo'lish bo'lganda sizlar bilan yana diydorlashamiz. Tez-tez Murodjon haqida videolar tayyorlab turishga harakat qilamiz. Kommentariyani albatta yozinglar. Murodjon har bitta kommentariyalarni
içi tola zavq, shaq bilan o'qiydi. Xayrlashmaymiz azizlar, ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat. Rahmat Murodjon senga ham.